Yuz uchun eng zararli narsalar nima? Yuz uchun eng zararli narsalar 3 ta eng aktualnisini aytsam bo'ladimi? Bo'ladi. Birinchisi quyoshga chiqqanda sonsizlashni kremlarni surmasdan chiqish. Bu nimaga olib keladi? Yuz terisining tezroq qurishiga, elastikligining, turg'unligini kamayishiga va hamda yuzni qurishgandan keyin tezroq ajin tushishiga olib keladi. Ya'ni yuz terisi sinuvchan bo'lib qoladi. Bu уже odamlarda tez ajin paydo bo'lgandan keyin oddiy yondagilarga nisbatan yosh tez katta ko'rinadi, o'zining yoshiga nisbatan. Bu eng yomoni. Ikkinchisi fast foodlar bilan qandolat mahsulotlarini me'yordan ortiq iste'mol qilish va hamda neregulyarni ovqatlanish. Bu nimaga olib keladi? Yuzda ugri, biz tilimizda akne deyiladi. Ugrilar paydo bo'lishi olib keladi. Ugri bo'lgandan keyin ko'pchilik barsan siqadi, shiladi, boshqa qiladi. Undan keyingi bu narsa yuzdagi chandiqlar paydo bo'lishi olib keladi. Bu уже kosmetik defekt beradi yuzga. Uchinchi eng zarari bu yuzni ha deb ushlayverish. Ya'ni qo'l bilan. Qo'limiz doim chisti bo'lmaydi. Qo'lda mikroblar, har xil bakteriyalar bo'ladi. O'sha narsalar bilan toza yuz ushlagandan keyin yuzga infeksiya, mikrobakteriyalar tushishiga olib keladi yoki har xil dog'lar paydo bo'lishiga olib keladi. Shu orqali bu narsani profilaktika qilish kerak bo'ladi. Yuzga doim toza narsalarni ushlash kerak bo'ladi. Shu 3 ta narsaga amal qilsa yuzimiz ancha tiniq va hamda yosh ko'rinadi.